Assalamu alaykum to'rdoshlar. Bugun bu naq maydonni tunögünkü plan bo'yicha o'rinlashtirdik. Agarda ovozda qanday o'zgarishlar bo'lsa, anglab ko'ringlar. Ovoz yaxshi bo'lsa, davomlashtiramiz. Bugun jiq qarindoshlarimizning taklifiga asosan, talabiga asosan Qurbonvali ustozni Turkiston, Uyg'uriston qatorliq 3 nom, eliqi eksportni tilga olgan kamida shu nom haqida bir yanımı ishkirlagan holda bir savollarimizga javob bergan bo'lsa deb turib taklif qilgan. Shuningga bu savollarni boshlashdan ilgari Qurbonvali ustozni keng ko'rilmanlarga bir salomini yo'llab o'tishiga taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sharqi Turkistonlik qarindoshlar. Bugun biz yana shu ekranda ko'rishib qoldik. Men buningdan intayin xursandman. Undaq bo'lsa, birinchi savol qattiqmeliqi bir Turkiston degan nom haqida bir tushuntirishlarni berdingiz. Jiddiy bir tushuntirish berildi. Onunda endi jiq qarindoshlarimiz ash programmadan keyin mundaq bir savolni qo'yibdi. Turkiston, Uyg'uriston, yana eliqi eksport degan nomlar haqida tadqiqot elib berishingizga nima turtki bo'lgandi debdi. Birinchi savol. Endi eliqi hamma savolni tam davdaymi, ona shuni qarab o'zingiz anadikin qaysi Hammani devetin. Buludu. Ama yana kaydınlamadan da qarindoshlarım qarab etdinglar. Yana qaydılandı. Azraq qaydınmış bu. Anadaki ikinci sual. Bu tədqiqatni vatan içinde elib berib dikensiz şundaqmı debdi. Anadaki üçüncü sual. Bu üç nom to'g'risidagi tədqiqatınızda qanchalik vaqt sarf qildingiz debdi. Anadaki en ahirki sual. Türkiston degan ism aslida da borkan. Buni sizningki asringizda ko'rdik, ya'ni ilmiy maqolangizni ko'rdik. 69-yili Turpanning ostonida tepilgan didak qiz Upashning 639-yildagi bir to'xtami, odam setish to'xtami debdi bu odamda. Shu betimcha o'qidim. Şuningda şu hujjatda aniq yozilganligini bildik. Buningdan Turkiston degan ismga shubbi ketmaydiganligini bildik. Rahmat ustoz debdi. Anandan yana bir savolda Mahmud Qashqarining Turk tillar divani, Yusuf Sajibning Qutat Hobilik degan kitoblarida Turkiston degan nom tilga elinib boqqanmi debdi. Endi bu shuning o'zingiz qaysini beshida javob berishingizni o'zingiz belgilang. Men jiq gap qilmayman. Marhamat. Rahmat, bu savollarni oldim. Bu savollar hammasi intayin yaxshi savol ekan. Men endi bu savollarga tuanda bir azroq oldindan biladigan izohatim orqali bu savollarga bir javob beraman. Undan keyin bu üç nom haqidagi tafsiliy bayonlarni qisqartib to'lishtiraman. Rahmat. Endi 80-yillarda shu vatanda yashab boqqan, ya'ni yashi 30ni oshgan vatandoshlarning esida bor. Shu yillar esida bo'lishi mumkin. Endi shu 80-yillar Xitoy hukumati bu degan fan ilmini taraqqiy qildiradigan yillar. Fan ilm bahori. Buningdan keyin biz hargiz siyosiy harakat etolmaymiz deb va'da berayotgan shunday yillar. Shu yillarda tadqiqot, ilmiy tadqiqot intayin bek yaxshi rivojlangan shunday bir yillar bo'lgan edi. Ama şundaq o'zi shunday davosimi yana fatvatlar bir tarix tadqiqoti deydigan yig'inlarni, ilmiy tadqiqot deydigan yig'inlarni chaqirib,
o yığında şu Xitoy tədqiqatçıları şu biz Türkiye xalqlar Uyg'urlarni Türkiye xalqlar deydigan ko'z qarashlarga Uyg'urlar ichidagi bunday ko'z qarashlarga hujum qilyapti. Uyg'uriston degan nomlarga hujum qilyapti. Demak, ularning maqsadi boshdan oxirlar Uyg'urlarning o'zining kimligini yo'qotish. Uyg'urlarning kallasidan o'zining tarixiga bo'lgan tushunchalarni yuyib tashlash. Shunda bo'lgani uchun bu nishondan ular hargiz ozg'ashmagan. Natijada bir qatim ashuna yig'inlarni ichib, munozara qo'zg'ab turadi. Ana shunday yig'inlar, shu Uyg'urlar o'zini Turkiya xalq deganga baq qarshi turadigan. Bu uningga hech qanday munosabati yo'q degan gaplarni bu Xitoy tadqiqotchilari o'tirib chiqib aytadi. Mahmud Qashqari Yusuf Sajidlarning bütün ilmiy nazariyasini Kunzi nazariyasi bilan munosabatlik. Ular Kunzining o'rgangan degan narsani uchiqroq o'tirib qo'ygan. Endi mushunda gaplar bo'lgandan keyin bu har qancha tinch, shunday yaxshi va'da berayotgan shunday yillar bo'lsa-mu, bu Uyg'urlar, Qozoqlar va boshqa Turkiya xalqlar o'rtasida ko'p talash tortish paydo bo'lgan. O'g'illar ko'p paydo bo'lgan yillar. Buning mazmuni yana Turkiston masalasi. Bizim Türkistan degan davlatimiz bordi. Texan o'sha asrlarda biz qurgan bu davlatni deb deydiganlar bu jamiyatda hali uchuq gap qiladi. Bu vaqtda anchalik qo'rqib ketadigan ish yo'q. Biz unda siyosiy gap etmaymiz, zarbamaymiz, davlatdan keyin hali qo'rqmay gap qiladigan shunday yillar bo'lgan. Ana bu ajoyib bir gapda Yusuf Sajid bilan Mahmud Qashqarining nazariyasi Kunuz nazariyasidan kelgan degan gaplarni yomon set holat bo'lg'achqa bu xalqsida munozara qo'zg'ab turadi. Ana keyin shundan keyin jamiyatda shu qanday munozara talash-tortish qo'zg'aladi desa Turkiston, Uyg'uriston va halqa yeni chegara degan ma'ni bildirilgan Xitoycha Xinjiang degan nejis ism. Bu ismni men tilga olishni xohlamayman. Endi tuvanda mushu ismni tilga olish to'g'ri kelganda hayqi nejis ism deb atab o'tib ketaman. Rahmat. Endi har qatim ashuna bir cho'ng ilmiy yig'inlar ichilib Xitoy hukumati ashuna yig'inlarni ichib Uyg'urlarning ideyasidagi o'zining tarixiga bo'lgan tushunchalarni siqib chiqarish uchun elib borgan ashunda harakatlardan keyin jamiyatda paydo bo'lgan shu munozara talash-tortishlar qanot yaytdi. Mushu jarayonda shu mushunlarning talash-tortish bir bosqichga yetganda Xinjiangchilar nejis ismini qo'llanadiganlar shular o'tirib chiqib ishni oldinda ishqil ko'z qarashdagilarga qattiq hujum qiladigan shuning bilan jamiyatda ozroq qolayliqlik paydo bo'ladi. Shunda vaqtda hukumat nejis ismini qo'llaydiganlarni qo'llaydi. Shu tarafda turadi. Shuning bilan mush asrida biz Turkiston degan davlatni qurgan bo'lsa deydi ba'zilar. Ba'zilar Uyg'uristonni qurgan bo'lsa deydi. Endi buningga mushundaq degichilar gaplarning hech qaysisi qoyil bo'lmaydi. Bu talashlar bo'lgansiri avjiga chiqadi. Ana mushundaq bo'layotgan mezgilda
men şu Kadim Asırlar işxanasına yetkilib bordim. Şöyle Xitoydan boshqa 10 millatning Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, Tojik, O'zbek o'shalarning qadim kitoblaridan chiqarilgan bu ishxonada ishlashga boshladim. Mushu ishxona dal mushu Xitoyning ashu siyosatlariga to'g'ri keldi. Bunun atlab o'tib ketishi bo'lmaydi. Ya onu qarshi turish kerak. Ya bo'lmasa uni bo'ysunib xalqimizning tarixini Xitoyga bo'ysundirib berish kerak. Setish kerak Xitoyga. Buningdan boshqa yo'l qolmagandan keyin shu vaqtda jamiyatdagi mo'tavarlar, masalan İbrahim Mutiye, İmin Tursun, Ötkür Efendim, Turgun Almaz, muşu meşhur kişiler hemisi bizning muşu işxonning etrafida. Bu işxonni nəhayət qollaydigan adamlar şular. Ular bizga plan ko'rsatdi. Abdunur rayonining ba'zi rahbarlari ularni Xitoy uchun nəhayət Xitoyning siyosatini sodiqlik bilan ijro qilgani bilan o'zining millatining jonajon manfaatiga kelganda ularni bir xil ong bor edi. Ularni qo'ymay qil. Kitap qanday olsunlar qil. Bu markazning bir siyosati bor, mana qizilashlik hujjat. Qanday olsunlar chiqarish, uning izoh berib menish degan bir siyosati bor markazning. Mushu siyosat bo'yicha qilamiz. Xitoyning qayshu, tangshu deydigan shu xannoni, tangnoni, suynoni, suvnoni degan kitoblarni ochlar chiqib ekan, mushunday chiqiramiz. Qo'rqmay qilayver deb ular bana ilham berdi. Shuning bilan men o'yladim, bu ishning oqibatida biror xatarlik borligini men his qilyaptim. Ammo shuncha odam meni qo'llab turgan yerda men fursat keldi endi qilish kerak bu ishni. Boshqa kelganni ko'maymanmi deb o'tirib chiqqan. Shuning bilan biz o kitoblarni chiqarishga boshladik. Endi biz men shu ishxonaga kirib 84-yili kirib 89-yili ya'ni 90-yili 4-oyda bari voqeasi bo'lgan mezgilgachilik 50 necha kitob chiqarib bo'ldik 10 millatning kitobi. Buning ichida Nillarning Qirg'izlarning Manas dastani tarixdan buyon uni ratlash, nashr qilishga hukumat qo'shilmay kelgan. Shu chiqdi. Mo'ng'ullarning Jang'ir dastani chiqdi. Uyg'urlarning Maykirisini chiqardik. Shunga o'xshash tarix Rashidi, tarix Hamidi degan kitoblar hammasi bizning planimizda ham nashrga tayyorlanayotgan, nashrga berilgan, ba'zilari chiqqan, ba'zilari chiqish olib turgan kitoblar. Shuning ichida Buğraqillar tasrisi bor. O'sha 90-yilgacha bo'lgan vaqt ichida bizning 50 ta kitob chiqdi. Endi men shu ishxonaning mas'uli, uning pul tasdiqlab turgan odamim men. Bizda 23 odam bor. Xitoydan boshqa 10 asonlik millat. Shu vaqt asonlik millat deb ataldi. Mushu odamlar shundoq tirishchan, o'zining millatining manfaati uchun shundoq jon ko'ydirib ishlaydigan yosh avlodlar. Ammo shular bilan mush ishni qildik. Ham 90-yili 4-oyda bari voqeasi bo'lgandan keyin Xitoy xizmat guruhi avatib tekshirib endi rasmiy yolg'onni o'qimayman 500 odam tutdimiz. Tutgan odamlarning hammasidan nima kitob o'qigan deb so'rabdi. Ashunga berilgan javoblarning hammasida Buğraqillar tazkirasini o'qigan. Ya'ni Qurbonali chiqqan kitoblarni o'qigan.
degan javoblar var ekan. Shuning bilan shu xulosa dokladda nima deb desa, Barın eksinqilabi topluluğunun paydo bo'lishiga Buğraxonlar tezkirasi, o'sha qadimgi asrlar ishxonasidan nashr qilingan Buğraxonlar tezkirasi sababchi bo'lgan. Nazariya asosida ta'minlangan. Bu kitobning mas'ul muharriri Qurbonali, mening ismim atalgan. Demak, o'sha Xitoy hukumati qurgandan tortib keyingi vaqtlargacha ismi birer qatim aslında çoğu yıllarda atılıp kalan şu partiyonun baş sekreteri ismini atılan aslında adamlardan xatarlik uçurulgan adam asasen yok. Ularning tartgan jafoları bazıları Emisinin tartgan jafolarını endi kişiler esleyerleydi. Yani bu bana qattiq ta'sir qildi. Endi boshqa kelganda kurayda qulash bo'lgandan keyin men turaverdim. Shu mezgillarda Abdumuray'daki aşı çoğu başlıklar otursida qattiq erish bo'lgan ekan. Mesela Qadimgi asrlar ishxonasining planini tuzganda imzo qo'ygan, mush bu ish qilsin deb imzo qo'yganlar. Sizlar Boday, Timur Davoni, Ibn Hamid qatorliqlar. Bulardan yana bu Uğurmanı kollaydıgan başka muavin reis, muavin sekreter deganlar. Bularning o'tirisida qattiq elishish bo'lgan ekan. Shu mezgilda anikin shu Timur Davoni meni Qurbonali ketdi debdi. Bir yer ketdi debdi. Shuning bilan anikin 5 muavin reis, muavin sekreter Meyli ular aşı Xitoy qancha sodiq bo'lsin shular imzo qo'ygan. Meni chetga berib bir ilmiy tadqiqot ettirib qaytib kelsin deb imzo qo'yib, shuning bilan men shu yillarda Amerikaga kelib qoldim. Endi mening Amerikaga kelishimdagi sababim shu vaqtda chiqqan shu kitoblar sababidan bo'ldi. Shuningdek keyin bu ishxona hozirchilik bor, ammo biror kitob chiqargani yo'q. Kitoblarni o'qiydi, saqlaydi. Shu vaqtda biz to'plagan kitoblar necha ming kitob bor. Shu kitoblar shu ishxona saqlanlar. Keyin nima bo'lganini bilmayman. Uning ichida telefonmi qilib bo'lmaydi, ularni ko'rishaman. Ulardan telefon qilib men bilan ko'rishgan Allah'a soruşkan adamı yok. Bu şundan orimiz butunlay üzülüp kaldı. Men endi bir turup ben tadqiqotimni başladım. Endi abiyerimde suallar, yaxshi so'ralgan savol ekan, shunisi birisi o'sha nima sababchi bo'lgan deganga abiyam dedilar. Shu vaqtda shunday bo'lgandi. Şunda talashlar jamiyatga chiqqan vaqtda men shu Turkiston, Uyg'uriston, Amerika rezilnom ashuni paydo bo'lishi ham uning orf asosi qaysi orfda bor o'shalarni bir so'zib chiqib bir narsa yozar deb shuni planlagan. Şu vaqtdan tortib 80'li yillardan tortib bu materiallar to'planishga boshlagan. Eng oxirida men Amerikaga kelib 2017-yili Amerikaga buni yezib chiqdim. Bu yezib chiqqan shundan haqida yezib chiqqan shu maqolam aram 30 necha berat. Ammo buningdagi shu uchurlarni biz inchilab yozsak 5-600 betlik bir çoğun kitap bulardı. Ben onda çoğun kitap yazısını kişiler nurgun vaktini serip kılıp bir kitabını okuyduğunda jip vakt serip kılışını kalımaydıgan. Hem nersini ıhçam kılıp şu boğan işinin üzülü de
xalqning kallasiga shuni deb turishni xohlaydigan mushunda bir yezish uslubini qo'llangan. Shunga mening maqolam shunda qisqa, 30 necha. Buni endi xohlaydiganlar bir o'qib ko'rsanlar bo'ldi. Ama bununki kirgizilgan yazma asaslar hemsi işleştik. Bunu kirgizişinin haceti yok. Bunu münazır kılışının haceti yok. Eğer kalmışsınız okumam, bu şu işlem doğruluk özünüzün başka fikriniz olsa özünüz yazın. Ben okuyayım. Ama ben fikirler okumayım. Yani bu aldı bilen hem de dert koyduğum yer bu. Demek bu şu İslam hakkındaki tədqiqatını tamamlaşqa 20 neçə yıl vaxt gerekti. Yazılıb çıxqanı aram 30 neçə bəlkə bir kiçik broşür. Bunu endi menimce bolğanda şu vatandaşlar oturup koygan sorulara asasen cevap vereleydi. Bununki materiallar şeylik. Mənbə aniq. Endi bunu vatan içinde elip bağımlı oldu mu? Vatan içinde planlangan. Şu vaqtda bunda tafsili narsani deyishga bo'lmaydi. Har qancha erkin shunda bir zaman bo'lgan bo'lsinmi, bunchalik erkin so'zgili bo'lmaydi. Yani onun ilgili nurgun hareketler öteken, yerlik menajlik karıştırış, anda deyilgan sapla, Uygurlar karıştırılgan hareketler neçildir bulup duraktı. Bu endi bizde özümüzde bilgeçken her halda dikkat kılan, vaqtda cüret kılanlar. Ançilik cüret var adamın şu vaqtda asasen yok. Endi şu benim aldı bilen birliğin izahatım müşinçilik endi bu makala şu 2017 yılı bitti 30 neçede ama şunu endi o fikri paylaşıcı olsa paylaşsanlar halımsanlar okumsanlar özellikle yazsanlar siz yazganlar ben çok okuyayım. Endi men turanda mushu maqoladagi 3 nomni bir-birlab qisqartirib vatandoshlarga tanishtirib o'tay. Bu Turkiston degan nomni bundan necha kun burun bir tanishtirdik. Bu endi maxsus Turkiston degan nomni tanishtirgan emas, Sharq Turkiston degan nom burun bağımlıktı degan savolga javob berib, bu Sharq Turkiston desa, bunun G'arb Turkistonimi bor degan narsa haliga keladi. Amaliyotda G'arb Turkistonimi bor edi. Uni Sovet Ittifoqi 5 respublikaga aylantiryapti. Shunda bu Sharq qilib qoldi. Endi asli bir Turkiston'di. Bu Turkiston bu shu vaqtda emas, milodi 639-yilda Türkistan degan bir davlat nomi bo'lgan. Deganning faktini shunga qo'shib o'tirib qo'yib o'tib ketdik. Ammo bu maxsus shu Turkiston degan bir atalg'ini to'lishtirish bo'lgani uchun ba'zi asrab qilib qolgan narsalar bor. Endi shuni nari bir qo'shimcha qilsa, unda tafsiliy desam bo'ladi. Bir nomni bir qo'shimcha qilib o'tib ketadi. Yani bu Türkistan degan nom, bu bir davlat nomi, bir imperiya nomi, buna cho'ng imperiya. Bunun doirasi shu Santung orollari, shu Baltik dengiziga yaqin, shu Sirnunga yaqin. Shu joylardan tortib, bu Pamirning g'arbgachilik bo'lgan, mushkil zaminni o'z ichiga olgan bir imperiya. Bunun oldidagi Hun imperiyasi, bundan keyin Türk
qaqallığı. Bu imperiyadan keyin Uyg'ur qaqallığı bo'lgan. Shu 3 imperiya davrini boshdan ko'chirgandan keyin 840-yildan boshlab shu joyda bir tabiiy ofat bo'lib, jurt bo'lib, kishilar yerdan ko'chgan. Nereden kelgan bo'lsa, şehir kelgan. O'zining yurtiga qaytib kelgan. Shundan keyin qanday o'zgarishlar bo'ldi? Qaraxoniylar shu vaqt qurildi. Bu Qashqardan Bolasag'irni markaz qilgan bir xalq. Kusharda Kushan Uyg'ur xalqi bor. Turpanda Ediq Uyg'ur xalqi bor. Xo'janda Udun xalqi bor. Mana bu shunday cho'ng xalqlar, shunday bir yerda xalqlar davom qilgan shu mazgilda. Hani bu endi shu Uyg'ur xalqligi degan shu imperiyadan keyin bo'lgan o'zgarishlar. Shularning hammasi Uyg'ur tarixining bir qismi. Bu Uyg'ur tarixining mazmuni bo'lgan bu mazmunlar Qozoq, Qirg'iz, Turkman qatorliq Turkiya tilida, O'zbek qatorliq Turkiya tilida so'zlaydigan millatlarning hammasiga o'rtaq. Shunga batarix minimum degisi bo'lmaydi. Hammasi o'rtaq. Shu vaqtda hammasi o'rtaq edi. Shunga bu yerda endi o'rtaq degan nomni qo'llandim. Bu ma'nosini farqi bor. Shunga bu yerda mushu nomni qo'llanish o'zaro bir-birini chekka qiladigan ishlarning xoli qilg'ili bo'ladi. Endi bu Turkiston degan nom yozilgan bu so'nggi hujjatda bu hujjat 1969-yili Turfanning Ostona yezisidan tepilgan bir hujjat, so'nggi hujjat. Dilek elib setish to'xtami. Buni Yaponiya olimlari o'qib chiqdi bu hujjatni. Bu hujjatning 5-qurida Turkiston degan davlat nomi bor. Men shu maqolada Turkiston degan ayrim buni ko'rsatdim. Ana bu so'nggi yozilgan hujjat. Şu vaqtda Turpanda bo'lgan voqea. Ana bu yerda biz bu hujjat qachon yozilgan desa, shu Tangri ulug' yaratgan ilklar qog'on oliylarining 16-yili deb ilingan bunda. Demak, soldotlar o'sha Turkistonning qog'oni, ilklar qog'oni hürmetler yazgan. Bu hujjat shunday boshlanadi. Endi bu hujjatning mazmuni shu bir dilek elib setish. Dilek degan so'z shu vaqtda borkan Uyg'ur tilida bor. U kim o? U Samarqandda tug'ilgan Turkistonlik Upaç ismli bir kız. O Samarqand tug'ilgan. Onun davlat tarixiga Turkistonlik deb yana yozilgan. Demak, shu Samarqandmi shu zamonda Turkiston degan davlatning bir qismi. Buni aytib ilk endi bu. Endi shu vaqtda shu So'g'doqlar shu hozirgi O'zbekiston doirasida ma'lum bir joyda ularning shundoq So'g'diyona deydigan davlati bo'lgan. Endi shu So'g'doqlar shu vaqtda bu madaniyatda bo'libmi shu go'zal san'at jihatda naqsh usulda intayin danışqan, en burun naqsh usul milleti deb atalgan bir xalq. Bularning rasmlari bor. Qara rasmlarning ichida. Aşı tügüge minelip o'tirib, berdab chaladigan, pipa chaladigan.
tüyüge minib o'tirib qo'q chaladigan bundoq bir xil tomliq bir tomni chekib chaladigan bir xil sazlar qo'ng'iraylar. Shu sazni chelib, ay tüyüge shuni chelib mangadigan millat bu. Bularni har qaysi davlatlar taklif qilgandan keyin berib shahar o'yin qo'yib, shaharni xalqning ko'nglini ichib, jamiyatni qizitib, quvvatlashtirib, ashullar o'tib, eng oxirida o'zining davlat qurilmalaridan ajrab ketib, shundoq vayron bo'lib, shular bir millat bo'lgan. Mana bu shu hujjatda deyilgan Samarqand tug'ilgan Turkistonlik Opash degan qiz o'zining millatidan ayrilib qilib, o'shalar yetim qilib, didak bo'lib qolgan kishilarga. Andaki kishilar uni yana boshqalarga sotgan. O'shanda didak setish to'xtamadi. Mushundoq kunga qolgan shular bir millat bor tarixda. Buning nomi uch ketdi. U nima edi? Naqsh usul millati edi. Endi bu nerede satılgan? Çinançkan degan bozorda satılgan. Turpanda şu vaqtda Çinançkan deb bir bozor bor ekan. Bu nima degani? Çinçkent. Xitoycha bozor degan gap. Bu Xitoy bozori degan gap emas. Bu yerda Xitoy bor degan gap chiqmaydi. Çincha kent. Xuddi shu Çin davlatidagi ba'zi bir bozorlar o'xshaydigan bozor. Ya'ni texnik aniq aytganda Çindan keltirilgan ipak va boshqa mahsulotlarni sotadigan Turpandagi erkin bozor. Çinçkent. Mush kentda sotilgan bu sug'doq qiz. Dilak bo'lib sotilgan. Bunun ba'zisi bu bir qonuniy hujjat. Bu hujjatni yozgan odam mana shu sotgan, olgan, ham sotilgan odamlarning hammasining fikrini ilib, shularning ruxsati bilan yozdim deydi. Bu rasmiy qonuniy hujjat bu. Endi biz bu hujjatni to'lishtirish orqali shu Soğdiyana degan bir davlatning bo'lganligi, uningda haydigan so'g'doqlar shu naqsh usulda dam chiqarib butun dunyoga tarab ketib, bizning davlatni yo'qotib qo'ygan bir millat ekanligini bir tilga kiritdik. Endi biz endi shu Çinançkan deganni tushuntirdik. Bu Çinchi kent. Xitoycha bozor degan shu bozorda bo'lgan voqea. Endi bu demak bu Turkiston degan musulmon Xitoy Kommunist partiyasi davrida shu Cumhuriyet Cumhuriyeti degan shu davlatda Uyg'urlar uchun intayin xatarli isim. Bu nomni tilga olgan odamning zodi uni jasuslari tayyor tushidi. Ularni bir yerdan bo'lmasa birbirini ko'rsatib chiqib, bir kuni uni ya turmush so'raydi yoki uning jazosini beradi. Bu Turkiston degan nom shu Xitoy Kommunist partiyasi davrida Cumhuriyet Cumhuriyetida Uyg'urlar uchun intayin xatarli nom. Ben 84-yili shu qadimgi asarlar ishxonasi ishlagan vaqtda shu nomga duch keldim. Shu vaqtda meni shu ishxonada mas'ul bo'lsa degan vaqtda oldingi ishxonaning mudiri mana bir parcha qog'oz berdi. Bu qog'ozda nima yozilgan ekan desa, birinchisi qadimgi asarlardagi Turkiston degan nomni Şinjan o'zgartirish. Xitoy degan nomni Jungo yoki Xanzouga o'zgartirish kerak.
şundaq nəşr qilish lazım. Falani deb bir muavin sekreterinin ismi milli. Anlakin onundan keyin şu təşviqat bölümünün başlığı onun gibi yaman sesi. Muşu işğalına milli bölgücülərə, yerlik milletçilərə material təminləməsi gerek. Bu en mühim prensip değil. Bu anda mən korkmuştuk. Mən üçün mən korkmuştuk. Bu şunu anlatla mən şu vaxtda kendimi çekingen. Ben bu işi kınırlarını gelgen. Anlakin yeni işçilerin təsdiqi var. Birisi Baday'ın təsdiqi. Merkezinin şu Abdun rayonidagi asallık milletlerinin 10 asallık milletinin qadimgi kitaplarını çıkışta xuddi ichkiridagi şu Xalname, Tangname, Suyname degan kitaplarni aynan nashr qilganga o'xshash, aynan nashr qilish hozirgi to'g'ri kelmaydigan so'zliklar bo'lsa, uni izoh berib menish lozim degan yo'llarga asosan nashr qilamiz degan. Ma'an anlab endi bu rahbarlik guruhining boshlig'i bo'lgandan keyin buni sal ko'nglim xotirjam bo'ldi. Anlakin uningdan keyin yana bir tasdiq tümür devam etmem. Ben yoldaş Baday'ın pişirge tamamen koşulmayan, şu aynen neşir kılıç gerek, merkezinin siyaseti şunda diyeceğim. Demek bu bir rehberlik grubunun başlığı, tahqiq başlığı, bular devat qayyada hemen elbette olan pişirini kılıp, bu işini kısamı kılar. Bu işlerin aldığı verip yeni bir soray bu işini de, Baday'ın şansı vardı maaşı, Abdülhamid'in parçalarına maaşı, ağırlıktaki binası var. Bazen hikayesi konağın, şu testikli bezneslerle olan ünlüklerini olan, bunu biliriz. O, Allah'ın o gittiği sen kullanma. Aynen nasıl kılış dedik biz nasıl oldu? Şunlardan çoğunun fatihsen bulup gelip gelip bu kısmen başlık geldi. Şunun keyin şu 90. yılı Barın vakası boğanlığı kadar bizden 50 nesil kitap çıktı. Şu Barın vakası boğanlığı yıllar 50 bir dokular çıktı da şu Barın vakasını şu Kadir Kasırlar çıkanısının nesil kılgan şu Buğraşallah tezkirisi peyda kılgan bunu mesulları kurbanlığıyla benim ismim atalgan. Bu ne? Şu üçlericilik kadırlar yerinde sonradan atılan şey. Yani bu önde bana çok tesir kıldı. Ama şu vakti Allah kararlarımızı işlerim var. Biz mesul. Yani şeyimden işlerim. Yani şu mezgillerde ben alıyorum yukarı dert ötkenlerek şu cemiyette sıkla Türkistan, Uyguristan, Elbette Şinam nâte kişilerini kolaylık anlattı. Muşahlık başlarısına çıktı. Birbirine kaydı olmayıptı bunlar. Muşinlak bir ahval aslında ben bu Muşinam'ı terk kılış kararı geldim. Şunun için Muşinam topluluk tarih betlerinde tepkiliğin yazılan hemini üzüp edip muşu işnamını bir terk kılış bunun kanda başlangan, kanda koğan bunun cemiyette oynar rolüne ve muşu meselelerini terk kılış başlangan. Yani o vakta bunun dair vaziyetlerini kırıl olmaydı. Gerçi şu vakti neşriyatlarına aitti. Erken
Bizim o erkekten çıkartmışında erkeğin boğazı çıkarmaydık. Aşında yıladı. Şu yıladı mı? Muşunun dair bazı geplerini kılıştın sen ensirgen. Demişka ben bu tədqiqatını uzunraq qilishim kerak. Yıllardır uzun. Ben bazı işlerini qılamayman bu degan bir kalı var idi. Sonra ahir mesele farklıdı. Sonra ben bu yerde turamadım. Sonra ben Amerika'ya kelib qoldim. Amerika'ya kelib Erkin Asiya radyosuda onun mesleğini işlettim. Şu jarayonda kunni bir obzor bor. Shu Xitoy hukumati, Xitoy Kommunist partiyasi to'g'riliq nihoyatda bir shularga qarshi obzor. Mana obzorni e'lon qildim. Bu eng oxirgi men pensiyaga chiqqandan keyin to'liq vaqt bo'ldi. Şu jarayonda to'plangan shu 3 nom to'g'risidagi materiallarni yig'ib 2007-yilda keyin shu maqolani chiqdim 30-yil. Shunda tanıştırmayı birincisi Türkistan degan buni qisqacha yuqoriga kerak bir tanıştırdım. Bundan yaqin paydo bo'lgan emas. Miladi 639-yildagi bir Soğdular yazgan hüccette var. Soğdu degan millet şu vaqtda o'zini şu devletning fuqarosi deb atagan. Şu vaqtda barnam Türkistan degan nom. Endi mushu nomni endi ta hozirgacha davom etishi bu hech qachon ajablanarli ish emas. Bunun tarix asosi var. Bu nomni bir kim paydo qilgan emas. Yoki Xitoylar qo'ygan nom emas. Yoki Pistani bir ajnabiy tadqiqotchi qo'ygan nom emas. Ular şu nomni ularni shu vaqtda ko'rib tushungan. Shunday deb ataganlar bor. Endi biz bu yerda buni hech kim chet ellik yoki Xitoy yoki Rus birisi qo'ygan nom emas. Bu aslida o'zimiz bor. O'zimiz bor ekanligini shu davlatning bir a'zosi bo'lgan So'g'dilar isbotlagan. Yani bu benim şu Türkistan degan nom to'g'risida berilgan izohatlarim mushunchalik. Yani biz ikkinchidan o'tdik. Buni ikkinchisi nejis nom. Xitoylar yangi chegara degan ma'ni bilan atagan Şinjan degan nejis nom. Bu nom qanday paydo bo'lgan? Bu nom zodi bormi? Bu qachon paydo bo'lgan? Bu qanday paydo bo'lgan? Mushuning endi bu yerda kishilarning fikri ko'p. Buni ham odam deydi. Bilgini deydi. Ba'zilar bundoq deydi, ba'zilar bundoq deydi. Ammo hammasi menimcha to'liq emas. Mana endi o'zim ko'rgan materiallar asosan to'liqroq bo'ldi deb qarab, mana shu turdagi usullarni kirgizdim bunga. Buni asoslarga tunishtirib beraman. Şu Cumhuriyet Cumhuriyeti'nin yani Xitoy hukumatining tarixchilari bizning vatanimizni Sharq Turkistonni nomussiz nom bilan ataydi. Yangi chegara degan deb ataydi. Yangi chegara degan yangidan bo'lgan chegara degan gap. Ammo oqsidan bu azaldan deydi. Qarab ma'lum mantiqsizlikni, ma'lum yolg'onchilikni. Bu yangi chegara tursa bu qanday azaldan bo'lsin? Azal degan nimasi? Bular bunu o'ylab qo'ymaydi. Chunki buning bir qismi deydi, ayrılmaz bir qismi deb qo'shib qo'yishadi. Deydi, unda da qo'shtirma bor. Demak,
biz mushunda desek, Allah bizga qarshi turolmaydi deb ishonadi bunga. Shunga endi aşılar deb ataydigan bizning ichimizda aşılarning yo'lini tutgan odamlar bor. Shunga ular shuni deydi. Endi sal tafsilroq aytadigan bo'lsak, Xitoy hukumatining tarixchilari shu nomussizlarni Gelental abidesi deb degan bir tosh abide bor, shundan boshlangan deydi. Endi bu abide neydi abide, bu qanday abide? Bu Mongol Küre'nin Sun degan yerida bir Sunlar daryosi deb bir daryo bor. Mushu daryoning bo'yida tik qiyoning keyingi joylashgan tog'ni Gelental deb ataydigan. Bu Mongollarning, Uyg'urlarning tili. Gelen degan bu Mongol tili bilan Uyg'ur tili o'xshash, ma'nosi o'xshash. Tog'ning oxiratidagi, bo'yidagi shu aslida bir joyni shu Gelental deb ataydigan. Bu yerda bir abide var, taş abide var. Bu abidini Manchu imperiyasi, yani 1644 yıldan 1911 yılgacha mavjud bo'lib turgan Manchu imperiyasi. Sunjusan tarbiyadan aldırıp tashlangan qadar mavjud bo'lib turgan Manchu imperiyasi davrida tiklangan abide. Bu abidening tiklangan asr aniq vaqti 1761 yıl. Muşu Gelental'da Cungarlar bir korgan kurutken, Cungarlar'ın korganı şehri. Cungarlar dediğimiz Mongollar'ın bir kabilesi. Bu Çingizhan devrinde bizim zeminimizge kelgen, bizim zeminimizde Altay ili Moşu etrafta yaşayan bir millet, Cungarlar. Şuna şimal tarafını Cungariye oymalığı derme atak koydu. Bu nerede Söz İttifakı'nın Xitay'ın tarihçi süreçinde atak. Yani bu illi vadisi deyimiz biz. Yani Muşu Cungarlar, Muşu Mongollardan Çingizhan bilen Muşu bizim zeminimizde kilip Karahanlılarını hücum kılgan Karahanlılarını yoktuş ceninden keyin Çingizhan bilen birlikte gelgen Mongolların hemisi tili Uygurca, kiyim küçük Uygurca, hem örf adı Uygurca, ular Uygurlucu oldu. Uygurga ayınıp ketdi. Çağatay halkı degenme ismi Çağatay olgan bilen tili hemimiz Uygurca. Hem şu devirde İslam'a kirmey kep kalganlar aşı Cungarlar. Ular özlerini kalmaklar deydi. Kep kalganlar deydi. Ularning bir qismi Mongoliya bor. Cungarlar şular. Yani bu Cungarlar şehirde bir kurgan kurup turganken bunu Manjular şu il vadisiga hücum qilgan vaqtda 1761 yili şu Cungarlarning aşı qo'rg'onini olgan. Shundan keyin bu qo'rg'onda turayotgan Cungarlarning podshosi Davochi qechib kelib tushirgan. Bu shunday bir voqea bor. Yani bu şu abidede şu vakalar sözlüdür. Bu abidede 4 xil xat var. Xitoycha, Tibetcha, Mongolcha, Manjurcha. Endi Xitoy tarixchilarining aytishicha, mushu abidede
abideden başlangan şu helqe numussiz nam şundan başlangan deydi. Men şu abideki şu Xitoycha tekstlerini xat tartib qildim. Qolgan tekstlerini shuni tadqiq qilganlarning yozgan maqolalarini o'qidim. Hech qaysida berbashli nom, Xinjiang degan nom yo'q. Faqat yo'q. Meshadan boshlangan deydi. Ammo uni yo'q. Yani bu mushu abidi bor joyni mushu hozirgi Jumhuriyat Cumhuriyati mushu Xitoydagi bir vatanparvarlik ta'lim tarbiya o'rni qurib chiqdi. Shu yerga ishchilardan Xitoylarni aklab, o'shada mashadan boshlangan bizning zaminimiz mashadan boshlanganda shular uyutdi o'sha. Yani Britaniya o'tkazib bergan uni Britaniya boshqardi. Shu davlatlarni. Shu abida shu hozir shu Britaniyaga qaraydi. Yerda Xitoy ozodlik armiyasining bir chegara muloqot punkti shahar bor. Demak, mushu abida Xitoy Xalq Cumhuriyati bilan Qozog'istonning chegarasi deb ataladi. Chegara belgisi shu abida. Yani bu abidini şunlasqa bulanağıda çoğun bilir, mushu abida vatanning azaldan bir qismi ekanligini pakiti deydi. Eliq atalg'u, nejis atalg'u, ashuningda bor deydi. Amaliyotda o 4 xil tekstning hech qaysida bunda atalg'u yo'q. Bular izoh etmaydi. Bor deydi. Ashundoq yozgan. Demek bu tekste Xitoychada nima deydi desa, şu Manju xalqi tarafidan yozilgan tekstlar. Bunun Manjuchisini Chalong podshoh o'zi yozgan deb ataydi. Endi buni uqulmaydi. Bunun pochirkisi shumi emasmi? Buni bir kim aniqlab isbotlagan yo'q. Bu tekst nima deydi desa, Kudretlik armiyemiz ili deryasından ötüp şu armiyemizin 3 batırı bir ulug' iqlim bo'yidagi tik qiyodan yağmış chiqib deydi. Aşk qiyodan yağmış chiqqanida bir adam şu tik qiyodan yağmış chiqib uning ustidagi da'vochi qo'rg'oniga hujum qilganda da'vochi qasqa. Şu Uyratlarning, şu Jungarlarning podshosi da'vochi şu qo'rg'ondan qochgan. Uni Ushturpollik xo'jasi tutib, bog'lab Manjularga akab bergan. Bu yerda xo'jasi degan kim o? Buni men Amerikaga kelgan vaqtda St. Louis'dagi bir Washington Universitetidan dastlab mendan shu ismni so'ragan. Xo'jasi deganni bilarsan. Men deb bergandim shu Manjularga shu Jungarlarning podshosini tutib bergan Uyg'ur shu deb bergan. Shahar javob bergan ismda. Bu 90-yillik ish. Ana shu bu yerda shu xo'jasi degan kim? Bu narsani biz endi ozroq mushaqqat bir izoh berib o'taylik. Endi da'vochi to'g'riliq izoh berdik. U Jungarlarning xoni. Eng oxirgi xoni. U Ilvadisidagi Mo'ng'ullarning yetakchisi Svan Albotan degan odamning nevarasi. Oltay cho'shak yayloqlardagi umrisini qo'llagan bir podshoh. Shu Jungarlarning eng oxirgi podshosi shu da'vochi. Bu da'vochi
o'sha Jo'ng'ar xalqining xoni bo'lib, bu xalqda yashaydiganlar hammasi texnik musulmon bo'lmagan Mo'ng'ullar, qalmoqlar. Ama şu qo'rg'onni shu Manjuriya imperiyasi bir hujum qilib, mush qo'rg'onni tortib etgan. Yalqidek degan gaplar hammasi mubolag'a. Bir 3 soatdir tikkadan chiqib bir qo'rg'onni oldi desa, ancha bir ishonishganlardan bu mubolag'a qilingan hisob yolg'on o'zaklar. Endi bu Jo'ng'arlar shu qo'rg'onni qurib, Jo'ng'ar xalqini davomlashtirayotgan vaqtda Tibetning 5-avlod Dalay-lamasi Jo'ng'arlardan Tibetga lama dinini o'rgangili kelgan G'oldan degan bir o'quvchiga fatvo chiqardi. Uni Jo'ng'ariya xoni deb fatvo chiqardi. Shundan keyin bu G'oldan Jo'ng'ariyaga xon bo'ldi. Yani bularning maqsadi o'sha kelib qolgan Mo'ng'ullar hammasi uyg'urlashib ketmasin, islomlashib ketmasin va shuning oldini olish uchun harakat qilgan bir podshoh. Yani bu yerda bu Chingizxon bilan Uyg'urlar o'rtasidagi munosabatni yeyishadigan, munosabatning qandoqligini yeyishadigan azroq bir bayon bor. Bu yerda Chingizxon qonuni deb bir qonun bor. Bu 1206-yilda tuzilgan 60 moddalik qonun. Mushu qonunning buni shu jasoq degan shu. Chingizxon qonuni degan shu. Mushu Chingizxon qonunida Mo'ng'ullar bolachig'idan tortib Uyg'ur tilini o'rganadi. Uyg'ur urf-odati bo'yicha Uyg'ur urf-odatini qo'llanadi deb belgilangan. Demak, Chingizxon shu vaqtda shunday qonun tuzgan. Mush qonun tuzgan vaqtda Turpandagi Idiqut xalqining xoni Borchiq Ortikin shu Chingizxon boyaga Kurulun yaylig'iga berib, Chingizxon bilan kurashib, shu qonunni shu jakalgan vaqtda shu Borchiq Ortikin bor. Demak, bu ikkisi bir birlashma armiya qurib, Mo'ng'ul Uyg'ur birlashma armiyasi qurib, o nimiga Qarixonlar hujum qilgan Qarixonlarni yo'qotish qarorini oldi. Bu Qarixonlar kim? Bu Qarixon deganimiz aslida Mo'ng'ullarning bir qabilasi. Qiton degan qabila. Bu qabila Mo'ng'ullardan shu kechib yurib, Xitoy taraf o'tib ketib, eng burun Xitoylashgan Mo'ng'ullar. Qitonlar. Bular atrofdagi uni besibilib, bu yerni besibilib, oxir kamayib, eng oxirida ular Naymanlar bilan birlashdi. Nayman degan keyingi qozoqlarning bir qabilasi. U Nayman degan aslida yana Mo'ng'ul qabilalarining birisi. Bu shu hozirgi Inil atrofida turgan bir qabila bo'lib, bu Qarixonlar shu yerdan shu nimiga Inil atrofiga kelib, shu qabila bilan birlashib, yerda turib, undan keyin nimiga Qarixonlardan yo'l so'raydi. Mana shu erek qarıştırmak istedim. Sizin devletinizin ütüdüğün yol versenler. Ular tefi bunu cevap vergen halkta Turpan'ın Idiqut xoni Borchiq Ortikin qarasa bilan aytdi tartiblik bu Turpan şu vaqtda bular deydi. İslam dininin kirishini ancha qalab ketmaydi. Shunga bularga
öz devletinden yol verdi. Şunun bilen bu Turpan İdikut Halkı'nın tevasideki ceylardan ötüp Karhanlar tevasidi kişileri bular naat usuluk bilen at kurban dedi. Aşı atını kurbanlık kılıp nurgun mal öldürüp atını kurbanlık kılıp dua kılıp şu Karhanlarning qoidasi bo'yicha qilgan ekan. Karhanlar bu yaxshi millatga bo'ldi keldi, qabul qildi. Shuning bilan ular o'z zimmiga kelgan ekan. Hammamiz shaharga qarab bularni tarixda shu Mo'ng'ullardek botir, Xitoydek yiligar bir millat deb ataydi bu Qaraqaylar. Bu endi bu Qaraqaylar ziminida turib bu bir necha yil ichida Qaraqaylarning butun huquqini ashlar chalg'ib shu vaqtda andikin Turpanning Idikut xalqining qoni bor chiqardi ekan. Avmu bizning qarindishimiz. Bizning o qarindishimizni o Qaraqaylar bosib ketdi. Buni qanday qilamiz deb shu masalani hal qilib Kurulun yaylig'iga Chingizxon bilan maslahat qilib bordi. Chingizxon shu vaqtda bu Qaraqaylarga yomon o'ch. Ular Chingizxonning onasini o'ldirib qochib ketgan bo'larlar. Shuning bilan Chingizxon urush e'lon qilaylik, ikkimiz bir askar quraylik deb bir armiya qurib, andikin shaharni otlanib Turpandan bir qismi mansa Kurulun yaylig'idan Mo'ng'ullarni Qaraqaylar zeminiga kirib olgan Qaraqaylarni birer ikki kishini butunlay yo'qotdi. Birini qo'ymay, u taslim qilib, taslim bo'lganiga unamaylar, yo'qotdilar. Şu Qaraqaylar Qashqar yerining hammasiga borgan. O'sha Chingizxon bilan borib chiqarib kelgan. İkisi borgan. Ular narichi borgan desa, shu Rumgacha borgan. Şehirci verip, Qaraqay nega qasqan bo'lsa shehirga verip, shu davlatni bo'ysundirib, shunga Mo'ng'ullar butun dunyoni bo'ysundirgan degan shu. Shu Milletçilik Vizantiyalargacha shu Rum imperiyasini shu vaqtda o'ziga taslim qilgan mushunda bir cho'ng kuch endi. Shu zamonda Chingizxon bilan barcha partiyaga qilgan urush, Qaraqaylarni yo'qotgan urushda Chingizxon qo'mondan, barcha partiyaga yondosh qo'mondan. Bu armiyaning bütün parollari, buyruqlar hammasi Uyg'urcha yozilgan. Tentek bir yog'ochga yezib, shuni ko'tarib oltirgan qog'oz bo'lgan ekan. Shunda zamonga qog'ozni bor shu vaqtda, ammo qog'oz chekmaydigan. Tenteklar. Shu vaqtki tenteklarni tepildi. Mingiriyani tepilgan tenteklar bor. Endi yetishib kelsak, o'sha Chingizxon bilan borish qartiga qurgan armiya Qaraqaylar nima? Qaraqaylar hujum qilgan, Qaraqaylarning huquqini chalg'ib olib olgan shu Qaraqaylar, ya'ni Mo'ng'ullarning asl qabilalarini shular yo'qotgan. Shularni yo'qotgandan keyin shu qilib qolgan Jo'ng'arlar shu qalmoqlar. Ular endi butunlay biz Uyg'urlarga asmasiya bo'lib ketmay, Mo'ng'ul millatimizni saqlab qolaylik deb shu ilovasida qo'rg'on qurib turgan Jo'ng'arlar. Ular Uyg'urlar bilan munosabatlar yaxshi. Demak, shu vaqtda Mo'ng'uldan hujum qilgan vaqtda Qashqar yeri 3 turpa. Uyg'urlarni panoh tortib shahar Qashqar. Qashqarda shu 3 turpaning hokimligi Siyid Xo'ja Si degan shu. Siyid Xo'ja uni tutib bog'lab Mo'ng'ul Manjularga aketlagan. Ammo shunday bir tarix bor. Endi biz yerda Chingizxon qonunini bir qator eslatib o'tdik. Da'vochining kimligini bir xil eslatib o'tdik. Bu endi tarixda bizlar azroq
tarixin bazı jarayonlarini eslashda kerak bo'lgan materiallar. Bu hammasi ishonchli materiallar. Endi Xo'jasi degan odam shu Xo'jasi ekanligini buni aniqlab chiqdik. Buning hujjat asoslari bor. Endi bizdan shundoq Manjular kelishdan burunlar Manjuga qoyillik qilgan, Manjuga ishbirlik qilgan Uyg'urlar chiqqan shu vaqtda. Shu turfanning hokimligi, shu turfanning Xo'jasi shu. Bizlar odamlarni bo'lgan. Endi bizda bu ikki odamning da'vochini o'tib akapiribdi. Manjurlar uni beziga akibdi. Xonning oldiga mana da'vochini biz yo'qotdik. Uni tutib bergan shu Seyit Xo'jani bog'lab beziga olibdi. Beziga olib borgandan keyin Manjurlarning xoni bu ikkisini qanday bitirib qolganligini biz ko'rib qoldik. Shu borgandan keyin shu naq maydonda da'vochini Uyraklarning, jangurlarning, jo'ng'arlarning nemisini, parchasini uni kechirim qildi, qo'yib berdi. Ammo Xo'jasiyni so'rab ochiqlik kallasini kesib o'ldirdi. Bu ajab yaxshi-ya. Mana bu endi buning ikkisining oqibati qanday bo'lganligiga doirmi material bor. Buni yerda aytib o'tdik. Shu xayr qilganning Xayr qilganlar o'zining jazosini o'zlari tortib ekan. O'zi xushomad qilgan dushman jazolar ekan buni. Ani satgan menimi satadi deydi-da endi. Hozir endi bizning boyliklarimizni bulab elib, hamma oldiganni epilib, endi hozir Uyg'urlarning shu İçki əzalarını tirik doğusu suyuyup şunu setip atdı. Ben mandak zamanında şey yaptık biz hazır. Yani bunu hem adam düşündü. Şuna bir eser öttük. Uygurlar karının münasebeti şundan münasebet. Endi jigit aytganda Xitoylar o'zi da'vatgan bizning vatanimizning ismini Yangi chegara deb atayotgan bu ism Xinjiang degan nom hech qanday tarix asosi yo'q. Yoki bu abidida yo'q. Badayda yo'q abidida. Yoki Manju xonligining shu arxivlarida yo'q. Buni ba'zi tarixchilar deydi, shu nima Zozuntan podshohga bir maktub yozgan. Men shu zaminni oldim. Yoqub Begni oldirib tashlab, shu zaminni qaytadan oldim. Bu Yangi chegara deb atadim. Shu nomni Atıdın deb mushunday bir hujjatni, mushunday nimni, reportni ashunga Manjularga yo'llagan deb ataydi. Ammo shu yozmaning qani u yozma. Bu Suriyada bordi. U xonga yo'llagan narsa xon ordusida arxivda saqlanadi. Arxivda hech qanday narsa yo'q. Xon ordusida uning o'to'g'riliq nima deyilganligi to'g'riliqmi yo'q. Xinjiang degan nom to'g'riliq hech nima yo'q. Demak, jilib aytganda, bu Xinjiang degan nomsiz ishlas nom yo'q gap. Yolg'ondan to'qilgan. O'ydirib chiqilgan. Shu bulubmi? Shu Junxomingo Cumhuriyet Cumhuriyeti bulupmu Cumhuriyet Cumhuriyeti'nin tarihçiliği yalğandan tokup çıkan bir adam. Bu yalğan. Asası yok. Endi bu ikinci atalığını biz Amerika'yı tanıştırıp koyduk.
Endi üçüncü atalgı Uyg'uriston. Endi Uyg'uriston degan davlatimiz bordi deb ba'zi ziyolilarimiz uni o'tirib qo'ydi. Yani bununda endi bunday emas. Bu Qashqardan ko'p topiladigan bir xil mis yormoq bor, dachan bor. U dachanning bir yuzida 12 yıldızlık bayrak var. 12 yıldızlık bayrak bilan, yani şu kulantaqlık, şu Neşadagi Xizarsan degan şu kulantaqlık Majnunning armiya bayrağı. 12 yıldızlık bayrak. Şu Majnunning şu 12 yıldızlık bayrağı bilan bayrağı şu Gomindanın 36. diviziyası diyen şu Majnun'un armiyası şu. Şunun bayrağı şu. Şu bayrakla ay yıldızlık bayrak birlikte tiklep koyulgan. Şu Müslümanlık'ın bir tarafında. Onun diyelim onda xat var. Bu şu bir yüzde şunlak şu iki bayrak tiklep koyulgan. Bir belge var. Bu Müslümanlığın yeni bir yüzde Uyg'uriston Cumhuriyeti Milleti İslamiye. Uyg'uriston Cumhuriyeti bu İslam milleti deyilgan xat var. Zerbi Kavşılar, Qashqarda so'qildi degan xat var. Onun yili 1352 yili. Yani şu 32 yıllar şu. Onun da 10 daçan yukarıdan xat var. Demek bu şu Müslümanlıkta aslında xat var. Bu kam çok tepkili kıskandı. Hem bunun karşı Uyg'uriston Cumhuriyeti degan bir cumhuriyet şu vaqtda kurulgan dek. Rast kılgan mı? Bizler bir yerde Pakistan tarafı. Endi Uyg'urlarda şu Manju istilasını aldırış için başlanılan tuncu qo'zg'olon 1931 yili Qumulda boshlangan. Timur xalqi undan keyin Xo'ja Nizoji başlagan qo'zg'olon. Mushu qo'zg'olon bir yerde başlangan vaqtda Xo'jandimi Mehmet Emin Buğra yetakchiligida Manju istilasini aldırış için qo'zg'olon ko'tarilgan. Jemshurning hokimiyatiga qarshi qo'zg'olon ko'tarilgan. Mushu qo'zg'olon jarayonida mushu Mehmet Emin Buğra Xo'janda Islom Cumhuriyeti qurgan. Shunday bir cumhuriyet kurulgan. 6. ayda bir necha aydan keyin sabitlangan Xo'jandagi har qaysi noilalarga qo'zg'olonchilarni bir yerga yig'ib Qashqarga qarab yurish qildi. Qashqarga oldi. Ana sabitlangan Qashqarga yaqinlashgan vaqtda, Yevsal kelgan vaqtda Qumul qo'zg'olonining yetakchisi Xo'ja Nizoji bu nimni Majnunni Gomindan Vatan İnqilobi armiyasining 36. diviziyasini yordamga chaqirdi. Xo'ja Nizojini chaqirdi. Shundan bu Majnun kelib Xo'ja Nizoji bilan birlikda Janub Qarabog'da en oldi bilan Qashqarga kirgan Majnun qo'shinlari, Majansanning qo'shinlari bu Qashqarga kirdi. Bu Majansan Qashqarga kirgandan keyin Kucha qo'zg'olonchilarining yetakchisi Timur Ali, Qirg'iz qo'zg'olonchilarining yetakchisi Osman Ali bu ikkisi bilan ittifoq tuzib harakat etib bordi.
Demek şu vaqtda Tümür Əli degan Tümür Sizcan degan shu Quchoq qo'zg'olonchilarining rahbari. U Qashqarga eng burun kirgan qo'zg'olonchilar. Bunun turg'ayli qo'g'on. Demek bu Majnun'un koşulları ayak bağlı koşunu şu Tümür Eli ve Osman Eli diyen koşulansılardan iştah tüzüp halbuki Kaşgar'ın mötəbərlərini zirep bir məsləhət etpardı. Bir yeni hükümet qayılı, bu əskər tutulsak olmaydı, bir hükümet qayılı edip məsləhət qılan iken bu hükümetin namını Uyg'uriston deb atashni ma'qul ko'rdi. Şunun bilan shu hükümet rasmiy qurilib, bu jakarinib, e'lon qilinib, bo'g'chilik bo'lgan oraliqda allaqachon xalq ichida pul taqildirmiz. Dağçam pullar dağıtıldı. Demek bir devlet olan iken aldılar o pul takatması olmadı. Maymunun pulu işletildi olmadı. Şimdi şu dağçalar şu vakti sukullar dağçam. Hem de şu uzun etmeyle bu Majnun'un koşulları hani Macaristan diyorlar. Kaşgar'ın yetkigen sabık damlaları bile ittifak düzüldü. İttifak düzüp Tümür Eli'ye karşı hareket koşuldu. Mağlu Tungan koşulları benim şundan oturga birlik saldı. Yani ulanın kurallarını şundan yaxşı. Demek sabıklanmalar bilen ular birisi Tümür Eli'ye karşı hücum kozgap şu bir hücumda Tümür Eli ölüp gitti. Şundan keyin andikin sabıklanmalar koşulları Kaşgar'a kirip Kaşgar'da Qoyitidin söhbet ötküzüp Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kuruluşunu karar kıldı ve şu 33. yılı 11. ayının 12. günü sabıklanmalar üzü Tümen Deryası boyunca 7000 kişilik bir çoğun murasim ötküzüp Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti kurulduğunu dekarlaydı. Yani bu Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti Afganistan, Hindistan, İran qatarlıq devletlerle münasebet ordutup ular diplomat eğerdi. Kaşgar'da to'xtamalı çok az kaldı. Endi tok chek qo'ydim. Endi tok chek qo'ydim, endi tok tugab ketmaydi, endi davomlashtirib beradi. Shuning bilan bu Tümür Sizcan'ı Quchoq qo'zg'olonchilarining boshlig'i Tümür yerda bir suiqasd bilan o'ldirilgandan keyin rasmiy İslam Cumhuriyeti kuruldu. İslam Cumhuriyeti kuruldu. Şu sabıklanmalar Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti kurulduğunu e'lon qildi. 11 ayının 12. günü. Bir 1934 yılı aşınondan kurulup İslam Cumhuriyeti kurulup Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti kurulup bir yıl ötkendiği keyin bu Majnun'un koşulları Macaristan, Mafiyen qatarlıqlar 1934 yılı 2. ayda Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti'ne hücum kıldı.
Sonra uzun o'tmay bu davlat telegram bo'lib tarqalib ketadi. Shu vaqtda Xo'ja Nizodin Oqsuda Qashqarga yetib kelgan vaqt. Shu Xo'ja Nizodin Qashqarga kelib bo'lchilik u Sharq Turkiston Cumhuriyeti asosan vayron bo'ldi. Endi Majmuaning o'zi 200 adimni boshlab Arkaistonga berib, Sovet ittifoqining kommunizm kursiga qatnashdi. Shu kursga qatnashgan xabarda undan keyin Majmuaning xabari yo'q. G'oyib bo'ldi. Endi bu shu zamonlar o'tib keyin jangayishi Sharq Turkiston hujum qilib, yani inqilob bo'lib, ikkinchi Turkiston Cumhuriyeti qurilib, bir narsa o'tgandan keyin bu oralikda birlashma hukumat qurildi. Ko'mindan bilan shu Sharq Turkiston Cumhuriyeti birlashma hukumat qurildi. Shu hukumat en oxirgi nesi kelib bo'lchilik Ko'mindan qochdi. Jangayishi Cho'nqurg'uni tashlab qochdi, mag'lub bo'lib. Shu vaqtda o'ziga eng cho'ng xizmat qilgan Isoni o'ziga aketmaydi. Abu nimani akitdi? Yo'lboshqalarni akitdi. Ammo Isoni aketmaydi. Iso yer qolgandan keyin shuning bilan Kommunist partiyaning qo'rqib ketib, Kashmirga kelib, undan keyin Turkiyaga kelib, Turkiyada o'zini Turk deb ataydi, e'lon qildi. O'zi herkes Uyg'ur demaydi u. Shundan tortib. Bu endi bu jarayonlarda bizning ishimizda bo'lib o'tgan ishlar ham tarixda bir surishtiruvchilik bor ishlar. Endi shundan keyin Xitoy Xalq Cumhuriyeti qurilibla 49-yili qurildi. 51-yili shu ilida qurilgan Sharq Turkiston Cumhuriyetining muavin raisi Qayumba Xo'jaga Markaz komitetidan bir xat keldi. Biz hozir sizlarga avtonomiyani qanday avtonomiya qurib beramiz bu shaxta siz bir ziyolilarni yig'ib pishirib bizga avatida bir hujjat avatdi. Shuning bilan 51-yili 3-oyning 13-kuni shunday bir yig'in ochildi. Demak bu 51-yil yig'ini degan tushuncha. 51 mashhur ziyoli yig'ilib suhbat o'tkazdi. Shunda ular nima deydi? Biz avtonomiya respublikasi bo'lish qarorini oldi, fikrni yo'llaydi. U fikr Xitoy Kommunist partiyasi Markaz komitetining G'arbiy Shimol byurosiga yetib bordi. Shu vaqtda G'arbiy Shimol byurosining boshlig'i Xi Jinpingning dadasi Xi Jinping. Shu Qayumba Xo'jalar yo'llagan shu avtonomiya respublikasi qurish planini, shu 51-yil yig'inining qarorini olgandan keyin uningdan javob kelmay, Wang Jundan javob keldi. Yani men olgan hech kimning haddi yo'q bunday qilishga deb u Wang Jun qabul qilmaydi. Shuning bilan bu avtonomiyaga, bu respublika yo'q, to'liq avtonomiya degan narsa hammasi yo'qoladi. Allah nima bo'ldi bu top yana azlab ketdi deydi o. Qarab bir yeri ulanmagan o'xshaydi.
Astırki ma tok tıkıdan yer karap yıka. Devasta ağrıyı kullanı tutan. Endi devasta olandı. Kanal kirkan. Kanal. Endi bunu asasen tüyüp kaldı. Demek biz yığıp etsek en ahırda şu Şarkı Türkistan Cumhuriyeti ilgili kurulgan. Şunun muavin prezidenti Kayırber Hoca 50'lik bir ziyadini toplap Nasihat Abdülmuniye Respublikası kuruş diyen Nasihat 51. 51. yılına geçiyor. Şu yılından kararı yolandığı vaxtda Xi Jinping'in dadısı tərəfindən inkar qılındığı birlikdə. Çünki bunu yox. Şunun için mağazıdan Seyfedin'le üyelik teklif koyuyor. Şunun dostu koyuyor. Ahır Muş Abdülmuniye'ni kurdu. Bugünkü lager şu Abdülmuniye. Mağazıdan ve Seyfedin kurgan Uygur Abdülmuniye'ni şu hazırlıkta cezalarını şu. Bunun neticesi şu. Yani biz yukarıda biz Türkistan Şermen desin, Şincan gelsin, Uyguristan gelsin onun peydalısı ve yeni ahırlısını ettik. Demek Türkistan diyen miladi 639 yılda mevcut isim. Keyinki Şermen isiminin hiç kandak tarihi yazma asası yok. Ya arf asası yok. Bu yani Xitay Komünist Partiyasının tarihini ağızda devamlı. Bu bir yalan. Çoğu yalan. Yani Uyguristan diyen mesele boğan. Uyguristan kuruş doğruluk. Ama bu şundak bir devlet kurulmagan. Yani şu üçnamni biz üçnam hakkındaki yazılgan şu makalanın mezunları müşinçilik, bizler müşinçilik, ben müşinçilik tunçlarına benim devletim şu. Ama müşinçilik tefsiri nesler var. Bu hepsinin asası var. Böyle okup kolunun haladıqlar olsa karşılayan. Ama bununla da Kuşulmayla delgalar olsa özellik kaydını yazılar. Bununla fikir kolu kurulmaydı. Benim bugün delgalarını düşünecek. Bu en ahırda bir sual kapaldı. Mehmet Kaşgar'ın Türk Diller Divanı'da Yusuf Asadet'in Uçak Birlik esiride Türkistan diyen nam körülgen mu deydi. Bu nayet enik. Mehmet Kaşgar'ı Muş devletinin namını Türkistan deb ataydı. Yusuf Asadet'in Türkistan deb ataydı. Mehmet Kaşgar'ı hatta bu özünün milletinin neymiş ekanligini bevas aytmay, men şu Türkistondagi hem nezvozlikda, fan ilmda hem yetilgan bir millatning a'zosi deb shu sırf Uyg'urni alohida gavlandirib, Uyg'ur degan ismni alohida ayrim edib yozdi. Demek bu Mehmet Kaşgar'ın Türk Diller Divanı bilen Yusuf Asadet'in Qo'daqi birlikte Türkistan deb ataydi. Bizim bu nam şunun var. O başka namı kullanmaydı. Ama ular intayin takvadar Müslüman.
ular Qur'onni shundoq yaxshi bildi. Zir-zarargichilik. Uni shundoq tushundirdi. Ama o'zining vatanini Türkiston deb ataydi. Eğer bir bularda şundoq yuqori bir milliy g'urur bor. Bu yerda yana bir shunday deb o'tayam buni. Bu Mahmud Qashqari Turkiy tillar divanini, divanlarga Türk deganda shu Iroqda yozgan. Iroqning shimolida, shahardagi Türkmenlarning yurtida. Şu Türkmenler şu Mahmud Qashqarining bizim tutqanlarimiz degan tutqanlaşı. Şehirde şu eserini tutkizib, şu Arablarning xalqisiga 27-xalqisiga Ubul Qosim Muhtadiy deganga şu Turk tillar divanini taqdim qilgan. Şu taqdim qilganda uning kirishsizligi nihoyat aniq. Bu şu hozirgi davr Arablarning Türklarga yaxshi qilib, ularga yelinib, yaxshi o'tishdan boshqa yo'l qolmadi. Shuning uchun Arablarning Türk tilini o'rganish uchun bu kitobni yozdim degan izohati bor. Shu izohatni yozib, Arab xalqiga shuni sovg'a qilgan. Demak, bundan shunday belgili bo'ldiki, Mahmud Qashqari, Yusuf Qasaziblar shundoq milliy g'ururlar. Ama shuni qisib qo'ydim. Burunni deyilgan bu gap. Shu mening bugun gapirayotganim shunchalik. Rahmat. Demak, Turkiston degan nom aslida bor. Anandaki nelik sharmanda nom Xitoy tarafidan o'ydirib chiqarilgan bir saxta uydurma desek buludu. Yazmasası yok. Ular tarixni özleri yazıp özleri yardıdı hamdi. Hiç kim ular şunu tarix yazmamaydı. Ular özleri uydurdu, özleri çıkırdı. Andaki biz ergişimiz onunla yetmeyme çeteldekiler tan çavakını çelip tan nay kılımız demokratiyaleştirimiz aşıyor Cumhuriyet Cumhuriyeti'nde oldurumuz. Bugünkü de vakitte kıyırındaştırım. Özümüzdeki devlet namımız doğruluk talışıdığan vakit emas. Onu yazma asasım yok. Tarih hiç yazılıp bakmagan bir nesini siz ay yazgan, may yazgan emas. Şu tarihi ispatlap çıkırken onu yaxşı körüp ekan, onunla iyi izlemey, yaxşı özümüzün tarihini özümüz ügün bakaydı qeyrindaşlarım. Ben sizlerge şu ilmi makalını tavsiye kılıma, onun aldığımı çıkarıp koydum. Şunçilik yaxşı savatlı iyi olursunuz dep oylayma. Ondaqda Qurbonvali usta sizin to'liqlaydigan başka sözünüz bo'lmasa, xo'sh demdi qamsa ko'rurmanlarga. Endi şu programni ko'rayotgan barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlarga rahmat. Sizlardan endi nima bo'lsin xo'shlashmasak bo'lmaydi. Keşkçilik söz o'tolmaydi. Yeni bir fırsat bilan shuningdek hammalarni Alloh topshirdi. Rahmat. Anandikin ba'zan bilginglar bor savollarni ayrimxonamda bu shunda qo'yib qo'ysanglar, men yig'ib ivatib bermak Qurbonvali ustozga tayyorlik qilib javob berdi. Meni shu tarixda isbotlangan narsalarga asli qo'shmasangiz bo'ladi deb o'ylayman. Endi to'satdan bir yerdan yozimlarni chiqarib mundaqga deb qalayimqan bir narsalarni chiqarib ivatmasligingizni umid qilaman qarindoshlarim. Yanılı yo'q, yanılı yo'q narsa deb o'ylayman men. Rahmat qarindoshlarim. Meni ustoz desin